Assalomu alaykum. Aziz yurtdoshlar, mana aboyimiz oxiri tayyor bo'ldi. Bizlarga hech narsa kerak emas, like ham, подписка ham. Faqat ko'rib, tomosha qilib bir mazza qilsalaringiz bo'ldi bizlarga mana. Mana. Aboyimiz tayyor bo'ldi. Buni Atachenko deganlari mana shu kishi, o'zimizni qishloqi tilga aytadigan bo'lsak, mana shu. Mana shu. Mana. Rozetkachalarga nechi baho rozetkachalarga, akalarim? Bundayga ham qaranglar, bundayga ham qaranglar, bundayga ham, rozetkaga. Mana usto, rozetkani ustosi. Gu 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 gu, guldir guldir qiladi. Mana. Akalarim, dakul uchib bitgan tom mana. Hamma joyi чётко bo'ldi. Прожектор.